Sal ko'nglim g'ashda. E, sal qoldi mashina urib ketishiga, dada. Sal ko'ziga qaramaysanmi, bolam? E, sal sekinroq gapir. Sal ham sal o'zingni bosib ol. A, sal qolganda o'lib ketardim. Sal nafasingni siqil. E, salga nervchit qilasiz siz ham, e? E, sal gapirib bo'lmay qopti o'zi sanlarga. Sal pastroq gapiring, televizor eshitilmayapti. Ovozini sal ko'tar. Salgina sho'xim bezormanda. Sal yetishmaydi ha qizim sanga, ey. Sal tuzukrog'iga qo'y. O'lkamizda sal havo isib ketganligi sababli salqin ichimliklar ichishingizni so'raymiz. Ey, sharmanda. Sal uzunroq kiysa o'ladimi bu? Sal televideniye ham aynidimi deyman. Sal tomog'ini xo'laylik chanqab ketdi odam. E, sal muzday. Ha, salga hech narsa qilmas. Ah, sal nordon ekan, lekin zo'r ekan. Ha, aytgancha, qizingizga sovchi kelyapti, sal uzoqroqdan. Shu limon qilsam dasturxonga qo'ysa sal obro'y bo'larmidi deyman. Sal kallangni ishlat. Qizingni uzatishga sal erta emasmi? Sal vaqt emasmi, dada? Alo? Assalomu alaykum. Bugun massajga sal kechroq kela olasizmi? Sal odam ko'proq edi-da, xijolat bo'lyapman. E, sal nariroq tur. Singlim, telefon gromkada edi, sal ovozingiz balandroq eshitilyapti-da. Voy, kechirasiz. Bitta raqamga sal adashib ketibman-da. Sal qolishga sal qoldi. Sal o'zingni bos. Sal menda ham dam olishga haqqim bormi? Sal o'zingni bos. Ishon menga sal. Salgina sho'xman bezormanda.